Har bir tirnoqni qarang, har juma olib turishlik Payg'ambar alayhissalatu vassalomning sunnatidir. Kim juma kuni tirnog'ini olsa, Alloh taolo ana shu bandani tanasidan 60 ta dardni chiqarib tashlaydi, o'rniga 60 ta shifoni kirgizadi ekanlar. Qarang, tabletka ichmaysiz, klinikaga bormaysiz, больница ga bormaysiz, doktorga bo'ksani ochib ukol urib oling demaysiz, капельница sulab qo'y demaysizda, 60 ta dardingiz chiqib, 60 ta shifo kiryapti. Nima bilan? Bitta sunnatni, juma kuni tirnoq olgan. Bular nimaga bundoq haligi almostirligiga o'xshab tirnoqlar bor? Lak qo'yib o'rtaga. Bu lakda suv o'tkazmaydigan xususiyat bor. Uyda ovqatni pishirib kuydirni kim qiladi? Ayol qiladi. O'sha g'usuldan poklanmagan holatda oila a'zolariga ovqat qilib beryapti. Zulmat bilan, g'aflat bilan pishirilgan taom oila a'zolarining ichiga g'aflat olib kiryapti.